Biz sizni ancha payt birga ko'rmadik. Ana endi esa birga o'tiribsiz. Qaraganimizda o'zaro suhbatlashayotganingizni ham ko'rdik. Aytchi, sen uni sog'indingmi? Bu savol mengami yoki unga? Unga. Ha, tushundim. Mayli, birinchi bo'lib javob bera qolsin. Ha, rosti, butun mavsum davomida. Rostdanmi? Sen Ronaldoni sog'indingmi? Krishtianu bilan raqobatimizni sog'indim. Bu Realga ham, chempionatga ham yaxshi edi. De España. Ha, ispancha gapiraymi? Yo'q, inglizcha gapiraver. Rosti, bu biroz g'alati, chunki bu sahnani 15 yil davomida birgalikda bo'lishib keldik. Bunaqasi kelajakda sodir bo'larmikin, buni bilmayman. Yana ikkita futbolchi chiqib bu darajani uzoq muddat saqlab tura olarmikin? Tushunganingizdek, bu oson emas. Albatta, bizni munosabatimiz ham yaxshi. Hozircha birga tushlik qilganimiz yo'q. Hozircha. Ammo kelajakda umid qilamanki, bu albatta sodir.